Qonun yo'q. Ichki ishlar bo'limida qonuniy ishlar tergovlarda yo'q. Teskarisini yozadi. Yangi ochilgan holat bo'yicha boshqa tomonga men haq ekanman, yutib chiqdim. Hozirgi kunda 170 million haq bo'lsam ham 1 so'm undirmaydi majburiy ijro. Bular mendan emas, davlatdan ham elektrni o'g'irlikcha ulanib qarz bo'lsa ham undirmaydi. Bu oq desa qora yozyapsan. Nimaga bunday qilasan desam, Yusuf Rahimboyev bu kompyuter shuna yozib qo'yibdi deydi. Jinoyatni ko'rib qo'zg'atdi deb buyurdilar tergovchi. Yana bilganini qilib u kishi ketgandan keyin yana bekor qilyapti. Xolisona olib borilmayapti. Mana bitta fakt bularni firibgarligiga o'zini qat'i tasdiqlaydi. Sobiq milliy xavfsizlikda ishlaganini ko'z qilib tergovchilarga, tergovchilar undan hurmatini qiladimi, men olib berman deydi, men o G'ulomovlar order bergan deb orderlarini ko'rsatib shu yutib kelyapti. U firibgarlarni boshlig'i. Sud, prokuratura, ichki ishlar tergovchilarni ishini nohaqligini sizga majbur bo'lib aytyapman. Sizni qabulingizga bir marta bo'lsa ham kirib, bular kimligi bilan orqasida kimlar turganini o'zingizga aytmoqchiman. Lekin ommani e'tiborini jalb qilma. Lekin bu fakt, hammasi faktlar bor. Bilasizlarmi, ular hali xalqni qadriga yetmagan bular. Bularga oylik berish va ularni pogonini hali ular ishlab qilgan yo'q ular. Bironta ish qilgan yo'q. Ularda o'zini maxfiy ishi bor. U maxfiy ishi menga bog'liq. Men bilan gaplashsin. U oddiy hokim darqasidan quvlab yurish u zamon tugadi. Hokim mani vakilim. Nima emish? Bitta noinsof, bitta rayonda SMMni boshlig'ini mashinasini abgon qilibdi bitta hokim mashinasi. Borib uni qamab qo'yibdi. Ya kimsan o'zi san? Kim senga bu vakolat berdi? Seni pogoningda olib tashlayman kerak bo'lsa. Bu zamon o'tib bo'ldi u zamonlar. Surxondaryoda nima uchun menga alam qiladi? Men 13 yil bosh vazir bo'lganman. Men bu yerdagi Absonovkani bilaman. Hokim hech kim emas edi. Hamma viloyat hokimi ularning kabinetida edi. Salgina gap ko'tarsa g'ibat qilib darrov ishdan tashlardi. Bu o'g'ri, bu to'g'ri, juda bo'lmasa buni juda bo'lmasa bitta g'ibatni o'yinga qo'yardi ular. U zamon tugadi. Men birontasiga ishonmayman. Menga birontasini bularning ma'lumoti kerak emas. Shuni bilinglar. Ko'kragingni kekib hamma to'rtta rahbar ishlang. Vatan uchun ishla, xalq uchun. Hech kim emas ular. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Shuning uchun bitta biznesmen kelmagani shu uchun bulardan qo'rqib kelmagan. Keldimi, darrov qamardi. Bu palonchining odami, bu pistonchining odami, bu hokimni pul berayotgan odami. A sen kimsan? Sen pul bermakkanmiding G'ulomov degan iblosiz. U sotqining. Baroni boshida o'zi o'tirardi kammas. Haftada bir marta fuqarolar qabulini va oyida bir marta tadbirkorlar kuni qabulini tashkil etib, ularning muammolarini yechib berish tizimi joriy qilsin. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miramonovich. Avvalambor sizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Sizga sihat, sog'lik, salomatlik tilayman. Men majbur bo'ldim sizga murojaat qilishga. Ulug' ayyom kunlarida qiynalganimdan Namangan viloyati Qosonsoy tumani Guliston mahallada Do'stlik ko'chasida yashayman. Muhammadiyev Muhriddin Manavixonovichman. Tadbirkorlik qilaman bir necha yildan beri. 2018 yilda Hurriyat Rano MCJ ochib rahbarlik qilib ish boshlab ishchi o'rni yarataman deb shu Namangan viloyatida 2014 yildan beri Namangan shahrida yashaydigan aka-uka Sharipovlar firibgarlar changaliga tushib qolib ularni rahnamosi sherigi sobiq milliy xavfsizlikda ishlab haydalib ketilgan keyinchalik bildim haydalganini Saydaliyev G'ayrat shular changaliga tushib qolib bular meni juda katta miqdordagi pullarimni firibgarlik yo'llari bilan o'zlashtirib meni 5-6 yildan beri huquqni muhofaza qilish organlari yordamida birgalikda qiynab kelyapti. Men shu Hurriyat mahalla binosini guzarini qurishga harakat qilib 2014-15 yillarda bitqizish arafasida shularni changaliga tushib qolib oila mablag'imiz bilan 400 hozirda 800 million o'sha vaqtda 411 millionlik loyihani bajarib turgan mahalda shularni changaliga tushib mahalla guzari to'xtab qoldi. Mahalla fuqaro mana shu holatda bitqizish kerak edi. Mahalla fuqarolar yig'ini idorasini ham o'zimni inisiativam bilan mana shunday chiroyli qilib zamonaviy bitqizib bermoqchi edim. O'zimni tashabbusim bilan men mana shu holatda to'xtab qoldi, bularni changaliga tushib qolib. Shuni ham
Men sudlarda haq chiqsam ham majburiy ijro jismoniy 11 million meni bojdan qaz chiqargan bo'lsa, atiga 11 million farq qilib vaqtincha nohaq yon qo'rg'on tumanlararo sudini Shohrat Mullajonovni hal qilib qaroriga asosan yuridik joyimni taqiqqa olib qo'yib meni qiynab keldi. Hatto ishchi guruhi kelib shu bitmagan joyga meni tugallanmagan bo'lsa ham 411 millionga baholab bergan joyi mana kadastri shuni 11 million jismoniy qarzga u ham sun'iy qarz qilib vaqtincha shu joyni arest qilib qo'ydi. Lekin o'sha vaqtda kelgan ishchi guruhi yordamida majburiy ijroga buyurilsa ham meni 150 million majburiy ijroda haqim bo'lsa undirmadi. Lekin 6 millionga meni qiynab pandemiya davrida uyimgacha kelib bir kun so'roq qo'yib ertaga pajar skrapom ishlar bilan kelamiz deb qiynab pandemiya davrida 25 may kuni hatto boshqa rayonlardan ham yangi qo'rg'onlardan ham majburiy ijro xodimini boshliqlarini jalb qilib buni orqasida turgan shu Shohrat Qosimov meni fikrim aniq nimagaki o'tgan yili mana prezidentimiz shunchalik harakat qilib bosh prokurorni jo'natdingiz bizni mahallamizgacha kelib qabul qilishdi. Lekin To'raqo'rg'onda Namangan viloyat prokurori yordamchilari ichki ishlar bo'limi kirgizishmadi. Ertasiga borib bo'zda Andijonda qabullariga kirdik. U yerda bosh prokuror yo'g'ekanlar Svetlana Ortiqova va Tursunxon aka Xudoyberganov qabul qildilar. Shu kishini buyruqlari bilan viloyat prokuroriga ta'zim berib qonuniy ishlar dedilar. Mana bir yildan beri tergovchilar tergovni bir tomonlama olib borib nohaq juda ko'p ishlar bu aytsam juda ancha vaqt ketadi. Qisqa qilib aytsam shu ichki ishlar bo'limi tergov bo'limida nohaqlik necha yildan beri o'nlab tergovchilar ko'rib mana bosh prokurorga meni xatlarimni javobi qilgan murojaatlarim xatni muallifi bilan qonuniy ko'ringlar tegishli tarmoqlar bilan muallif bilan birgalikda ishtirok edi deydi bular qilmaydi noqonuniy mana shu yuzlab prokuratura sudlardan javoblar hammasi fuqarolik sudlar umuman nohaq sudlarni dastidan qayga boray davoga deydi men sudda dod devordim nima qilay o'zimni yo'qib yuboraymi bu nohaqliklarga Muyassar Sultonov va sudya avtomashina mallubini bularga olib beradi nohaq tilxat muhrlarga isbotlarga quloq solmaydi uni Abdurahmon Safoyev tasdiqlaydi Shohrat Mullajonov yangi qo'rg'onda nohaq mana qarorini o'zini sudyasi bekor qildi. Yangi ochilgan holat bo'yicha boshqatdan mana men haq ekanman yutib chiqdim. Hozirgi kunda 170 million haq bo'lsam ham bir so'm undirmaydi majburiy ijro. Bular mendan emas davlatdan ham elektrni o'g'irlikcha ulanib qarz bo'lsa ham undirmaydi. Ichki ishlar bo'limi bulardan meni fikrim juda katta korrupsiya bor deb o'ylayman. Hatto mana tergovchilar qonuniy qilsin deb talab qilsam xolis rayonga olib bersa Namangan shahardan shahar bilan o'ziniki aytishi bo'yicha To'raqo'rg'on tumanga olib bersa To'raqo'rg'onga yana shu bo'lim boshlig'i tergovchisi Yusuf Rahimboyev borib tergov qilyapti raddiya bersam raddiyamni rad qilib qonun yo'q ichki ishlar bo'limida qonuniy ishlar tergovlarda yo'q teskarisini yozadi bu oq desa qora yozyapsan nimaga bunday qilasan desam Yusuf Rahimboyev bu kompyuter shuna yozib qo'yibdi deydi texnika qanday bosmasa yozadi endi oxirida Xudoyberganovni buyruqlari bilan Akmalxo'ja Mavlonov jinoyatni ko'rib qo'zg'at deb buyurdilar tergovchi yana bilganini qilib u kishi ketgandan keyin Toshkentga ishga beda yangi prokurorga hali kirganim yo'q yana bekor qilyapti xolisona olib borilmayapti mana bitta fakt bularni firibgarligiga o'zini qat'iy tasdiqlaydi avtomashinani pulini olganligini tergovchi buni ishga qo'shmayapti Hayot Rahim Abdurahimov nimagaki buni ishga qo'ysa ularni ayblashga ukasi bir marta ayblandi 68 bilan endi akasini ham ayblashga to'g'ri keladi tergovda man xabarim bor sotgandan deydi ikki xil gapirsa hech xolisona tergov olib borilmayapti Saidalov G'ayrat sobiq milliy xavfsizlikda ishlaganini ko'z ko'z qilib tergovchilarga tergovchilar undan hurmatini qiladimi man olib berman deydi man
endi shu davlat siridan xabardorman, u bu deb meni o G'ulomovlar order bergan deb ordenlarini ko'rsatib shu yutib kelyapti nohaqlik bilan. Aslida u firibgarlarning boshlig'i. Mana Samadov keldilar rayonimizga. U kishini aytganini ham qilmadim, u majburiy ijro Shohrat Qosimov. Erkin Yildoshev meni qabul qilib, meni prokuror 16 bo'lim boshlig'i Behzod Ismailov gapirtirganini qo'ymadi. U meni o'rnimga gapir. Men murojaatchimi sizmi deyman. Endi bosh prokuror Nigmatov tara Qo'rg'onga kelganlarida Yildoshev, Nigmatilla Yildoshev. Mana shu prokurorlarni nimasi bilan bizni kirgizishmadi. Yo'q, hayrat, haqiqat bor ekan, mana jinoyat qo'zg'atib, lekin yana 83 bilan viloyat prokurori Toshkentga ketgandan keyin tergovchi yana bekityapti. Bu yerda juda katta summa korrupsiya bor. Endi buni qisqa qilib, nimda qilib aytayotganim, sudlarni, mana shu tergovchilarni qarorlarini hammasini qonuniy tekshirsa, mana shu biz, men bitta o'zimni muammoyimni yoki haqqimni ololmayapman bulardan deb murojaat qilayotganim yo'q. Men salomatligimni ancha muncha yo'qotadiganimni yo'qotib bo'ldim. Shuncha ishchi o'rni yaratib, bir tadbirkorlik qilaman desam, bu to'siqlarni ko'rib, ko'zini yumib olayotgan huquqni muhofaza qilish organi, milliy xavfsizlikmi, davlat xavfsizligidan tashqari sud, prokuratura, ichki ishlar, tergovchilarning ishini, nohaqligini sizga majbur bo'lib aytyapman. Sizni qabulingizga bir marta bo'lsa ham kirib, bular kimligi, bularni orqasida kimlar turganini o'zingizga aytmoqchiman. Lekin ommani e'tiborini jalb qilmang. Lekin bu fakt, hammasi faktlar bor. Ammo dunyodagi shuncha zo'ravonlarga barham berib, mana Misrda sizning inisiativangiz bilan Afg'onistonda zo'ravonlarga barham berdingiz. Lekin bizni Namangandagi bu zo'ravonlarni dardidan bitta uzum uchun emas, mana yetimxonadan chiqqan tadbirkorlar joyini bular o'zlashtirib oldi. Boshqa ayol tadbirkor bor. Men bilan necha marta bosh prokurorga, qabulxona, sayyor qabullarga bordilar. U kishini qolgan yana o'nlab tadbirkorlarni bular qaqshatib kelyapti. Hech kimni haddi sig'maydi. Bitta men ariza qilib bularning ustidan jinoyat qo'zg'attirganimga meni bular Qosonsoydan kelib olib, tojik deydi, millatchilik bormaydi. Shu millatchilarga meni endi nima? Men haqqimni talab qilib Namanganga bormasligim kerak ekanda. Bular kimni yutib o'ziga aybni yuklab, shunaqa huquqni muhofaza qilish organlari bilan, Xo'jalik, fuqarolik sudlari bilan yutib kelyapti. Restoranti bor, 12 ta 15 ga yaqin attraksionlari bor. Tushgan pullarni topshirmaydi. Buni soliqqa murojaat qilsam, oldingi kun bilan 550 ming farq qildi xolos deydi-da. Bularga chora ko'rmay, meni tizimga telefon qilganimni bularga ma'lum qilyapti. Bular majburiy ijroda ijro qilmasa, shularni indamaydi hech kim. Lekin bularni kuchi bilan bizni shu joylarimizni, tadbirkorlik joylarimizni taqiqqa olib qo'yib, qiynab, meni ishchi guruhini kuchi bilan imtiyozli 7%lik dasturga kirgan edim kredit olishga. Shulardan joyimni taqiq qilib, zalogga, endi bankaga qo'yishga mulkim yo'qligi uchun ololmadim. Shuni taqiqqa qo'ymaganda majburiy ijro nohaq. Men olib ishimni bitkazishim mumkin edi. Shu zo'ravonlarga, tadbirkorlarni qiynab kelayotganlarga, O'zbekistonimizni yashnab gullashiga, sizni olib borilayotgan siyosatingizga qarshi chiqayotgan huquqni muhofaza qilish organi, mana shu zo'ravonlar sobiq SMBda chiqqanini ro'yxat qilib, kimlardir soliqni zami, o falonchilar manga orden bergan deydi. Shularni O'zbekistonni yashinashiga, sizni komandangizdan masligiga bir qonuniy chora ko'rib, shularni bir tergovchilarni
Müstakil deydi 36. kanun bandı bile. Şu boşta korrupsiyelere yol koyma, kanuni tergov kılışını sizden macbur bölüp boşta aval okudu, boşta beni Najotun komedi. Şu derecede op geldi. Biz öz mablağımız bilen şunca milyonluk joyunu kurup mahalleni obot kılemiz, işçi önünü yerdemiz degen odam ne hazır temir kitabı yazdırışke bular olup keltirip koydu. Hatta şu tadbirkor Lütfullayev itip konudan çıkkanı temir kitabı yazılıp böldü köçede koldu joyunu tortu olup. Özünü karindoşlardan tortu. Bularge özünüz barham vermesengiz bu zoravonlarga biz juda qiyin ahvolda qoldik. Majbur bo'lib sizga murojaat qilishga va sizdan umidimiz Xudo xolasa oxirgi umidimiz sizdan. Mana minglab murojaatlarim ular aytganda baribir tergovchini aybini zabs qilib ichki ishlarga murojaat qilsa tergovchini o'ziga beryapti. Şu ispot delillerini delege koştu. Sizge boşta cöge partlarla müracaat kısak şu delege gelip koşuladı. Tergavcı üzünü üzünü ayblaydı mı? Ben kılmayatkan işlerini indi yüde ispot delille kökmen kısa kılıp aydım. Rahmat sizi oboruyatkan işlerinizde sizge sağlık salamatlık dilerim.